Assalomu alaykum hammalaringizga. Daho videolar turkumining yana bir soniga xush kelibsiz. Bugungi mehmonimiz Jasurbek Yusufov. Bizlarga o'zlarining, demak, dasturlashga kirib kelishlari va qanday qilib muvaffaqiyatli birinchi ishga joylashishlari haqida aytib beradilar va aynan ishga kirish mobaynida qilgan loyihalarini bizlarga bugun demonstratsiya ko'rsatib beradilar. Assalomu alaykum Jasurbek, xush kelibsiz. O'zingiz haqingizda ozgina gapirib bera olasizmi? Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum ustoz. Mening ismim Jasurbek. Namangan viloyati Kosonsoydanman. Hozirda yoshim 23 ta. 2000-yilda tug'ilgan. Umuman o'sha IT sohasiga kirib kelgan boshlanishi 2021-yildan boshlandi. Avval frontendda, hozir shu backendda, C#.NET'da faoliyatimni davom ettiraman. Siz ovozingiz kelmayapti. Ha, dasturlashga qanaqa qilib o'zi kirib keldingiz? Qayerdan qiziqish paydo bo'ldi? O'zi qiziq voqea bo'lgan. O'zi ancha yillardan beri, yoshligimdan beri o'zi shaxsiy kompyuterim bo'lardi. Lekin o'sha 2020-yilning o'sha oxirrog'ida kompyuter ustasiga ishim tushib qoldi. Hech undan avval kompyuter ustaxonasiga bormaganman, chunki ehtiyoj bo'lmagan. Keyin borganimda o'sha Namangan shahridagi o'sha usta aka aytgandi, shunda nima ish qilasan, kompyutering juda kuch kelibdi, kompyuteringga ma'lumotlar ko'payib ketdi, dasturchimisan so'ragan. U paytda faqat o'yinlar, o'sha keraksiz videolar, shunaqa narsalar bo'lardi. Keyin aka tushuntirib berganlar, shu tanishlari borligini, nima qilish kerakligini, qanaqa sohaligini. Undan avval o'zi dasturlash haqida bilardim, lekin u darajada qiziqishim yo'q edi. Lekin aka obdon tushuntirib berganlar, o'zi namanganlar shunaqa xarakteri bor, nimadir yaxshilik qilgisi kelsa shu kasbga qiziqtirmoqchi bo'lganlar. Eng qizig'i u paytda Namanganda unaqa IT o'qitadigan kurslar ham yo'q edi. Menimcha internetda ham ma'lumotlar bu darajada emas edi hozirgi kunda. Hayt emas edi dasturlash. U aka aytganlar o'zlarini tanishlari borligini, o'sha tanishtirib qo'yishlarini, agar o'rganmoqchi bo'lsam o'sha sohaga kirib kelishimga yordam berishlarini. Shunaqa qilib kirib kelganman. Menga kontaktlarini berganlar. O'sha Xayrullo aka ismli akani kontaktlarini berganlar. Keyin qizig'i ertasi kuni aka menga telefon qilganlar o'zlari usta aka. Men seni jiyanim deb tanishtirdim, borib gaplash deganlar. Keyin ertasi kuni borib gaplashganman. O'zi dasturlash haqida tushunmaganim uchun Xayrullo aka mendan so'raganlar, qaysi sohani o'rganmoqchisan? Keyin men shunda javob bera olmaganman. Nima deyishga hayron bo'lib qolganman. Eslayman nima deganlari, o'sha Java'ni o'rganmoqchimisan, frontendni o'rganmoqchimisan deb so'raganlar. U Java nima, backend nima, frontend nima, u haqida tushuncham yo'q edi. Qaysi yo'ldan ketdingiz keyin? Birinchi tanlagan yo'lingiz. Birinchi tanlagan yo'lim ular menga ham frontendda ham Java'da bir 20 GB'lik video darsliklarni yuklab berishdi. Faxrullo aka degan ishchilari bor ekan, o'zlarining kichkina firmalari bor ekan, o'sha firmaga borgandim. Shundan har bittasidan to'rttadan videoni ko'rganda nimani tushunsang tushunganingni alohida, tushunmaganingni alohida bitta daftar qilib, not qilib yozib kelgin, ertaga kelgin deganlar. Men borib videolarni ko'rganman, tushunmaganman. Keyin qaytib bormaganman u yoqqa.
tushunmagandan keyin o'zi bular nimaligi haqida o'sha internetga kirib ma'lumotlarni qidirishni boshlaganman. Shu orqali keyin boshlanib ketdi. Xo'p, o'sha birinchi tanlagan tilingiz, birinchi o'rgangan yo'nalishingiz nima bo'ldi shundan keyin? Tushunmadingiz misol? Nima qayerda umuman front end nima back end nima videolarni ko'ryapsiz-da, lekin u o'zi nima aslida qanaqa ishlash kerakligini tushunmadingiz. Lekin davomini qanaqa olib ketdingiz? Qaysi yo'nalish bilan baribir ketdingiz? Ha, keyin shu internetga kirib qidirishni boshladim. Nimalik haqida birinchi ma'lumot oldim. Keyin qaysi birini o'rganish osonligi bo'yicha ma'lumotlarni o'sha qidirishni boshladim. Keyin menga shu front end avvaliga osonroq ko'rindi, qiziqarliroq ko'rindi, chunki natijani tezroq ko'rish mumkin edi. Shunaqa qilib keyin PDP akademiyasini o'sha eng birinchi onlayn darslar PDPda bor edi. O'sha 2021-yil o'sha boshida o'sha PDP onlayndan kurslarni sotib olganman, front end development bo'yicha. Shu bilan 6 oy davomida o'rgandim. Ishga kirishimda o'sha kurslarni tugatmasimdan avval ishga kirgandim. Chunki o'sha Namangandagi o'sha muhit yana gapiramanda, o'sha Namanganda hamma bir-biriga poddeshka qiladi. Yaxshi. O'sha o'rganayotgan paytimda mana o'sha Toshkentdagi Eurosoft kompaniyasiga tavsiya qilishgan. O'shanda stajirovkani boshlaganman. React, JavaScript dasturlash tilini o'rganib bo'lib, React kutubxonasini o'rganayotgan vaqtimda. Yaxshi. Demak, sizda dasturlashga kirib kelish yaxshi muhit bo'lgani va tanish bilishlaringiz orqali oson kechgan, to'g'rimi? Shunaqa. O'zi umuman olganda deyarli tanish bilishlarsiz hali intervyuga bormagandim, lekin oxirgi intervyumda o'zim qidirib topdim. Yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Keyin ishlab yurdingiz JavaScriptda, keyin men bilan uchrashdilar Jasurbek va aynan meni amaliy kursimga va stajirovkamga qatnashib .net yo'nalishiga o'tib ketdilar. Shu haqida ozgina gapirib bering. .net ga o'tishga sabab nima bo'ldi? Siz Reactda ishlab yuribsiz, ishingiz bor, oylik olyapsiz-da, birdaniga boshqa yo'nalishga o'tishga qaror qilyapsiz. Bunga nima sabab bo'ldi? O'zi bundan avval o'sha front endda boshlaganimda biroz muddat Eurosoftda ishladim. Undan keyin o'sha tanishlarim orqali yana o'sha freelance ishlarni qilish boshladim. Ikkita uchta ishni bajarib yurardim o'sha kuni bo'yi. Keyin Eurosoftdan chiqib boshqa kompaniyaga o'tdim. U yerda backend .net da yozilardi. Kompaniya katta emas edi, kichkina edi, davlat korxonasi edi. U o'sha bizning ish muhitimizda ish qiladigan faqat men bo'lganman. Front endda bitta o'zim qilardim. Backend aka borlar .netda. Ular doim o'ynab o'tirardilar. Chunki qanaqadir ularning ishi juda menga oz ko'rinardi. Kuni bo'yi ishlab o'tirardim. Shu asnosida ulardan so'rardim, .net o'zi qanaqa ishlaydi, nima masalalari bor, nimaga .net o'rganganlar. Ko'plab o'sha qulayliklarni, performance jihatlarini menga sanab berganlar. Keyin o'shanda menga ish bergan o'sha kompaniyani boshlig'i aytgan, tezroq o'rgansang, yaxshi bo'ladi. Bizga full stack ishlaydigan kerak deganlar. O'zi front endda darajam yaxshi bo'lib qolgandi, yaxshi oylik olardim u paytda. Keyin ma'lum bir sabablarga ko'ra sog'lig'imda muammo bo'lib, umuman o'zi kompyuter bilan biroz muddat aloqani to'xtatib turdim, masofa saqlab turdim. Keyin baribir dasturchini anaqasi borda, iloji bo'lmadi kompyuterdan uzoqlashib ketish. O'sha ora-orada C sharpni o'rganmoqchi bo'ldim. Keyin yana kurs sotib oldim PDP akademiyasidan, Honda Murakami C sharp development kurslari. Yaxshi. 3-ta modul. O'sha sentyabrdan avval bir oycha o'rgandim. O'zi kursni olib qo'ydim.
kompyuterga kamroq o'tirishim kerak bo'lgani uchun o'rganmayotgan. O'sha avgust oyida asosan bir oy qattiq C# o'rgandim. Keyin yana orada bir oy bo'sh yurdim. Shunaqa qilib keyin kuzda siz bilan tanishdik. Xo'p, qarang. Shunda meni amaliy kurs va stajirovkamga o'tish uchun siz bir oy C# o'qigansiz. Bundan oldin JavaScript frameworklarda tajribaga ega bo'lgansiz, lekin bir oy C# o'qib hozir ishlayapsiz. Umuman olganda, ya'ni 2 oy men bilan o'qigan bo'lsangiz, bir oy stajirovka qilgan bo'lsangiz, 3 oy va bir oy o'zingiz o'qigan bo'lsangiz, shunda 4 oyni hisobida siz o'zingizning stekingizni butunlay yangi va butunlay boshqa sohaga o'tib ketyapsiz. Frontenddan backendga o'tib ketyapsiz, to'g'rimi? Bu demak, o'rganayotganlar uchun bir e'tiborga arzirli narsa, chunki ko'pchilik nima qilay deydi-da, ko'pchilik misol uchun mana shu 4 oy vaqtini endi o'rganish boshlagan payt misol uchun tillarni o'rganish boshqaga sarflab qo'yadi-da. Undan ko'ra qaysi tilda o'sha hamjamiyat bo'lsa, yashayotgan joyingizda qaysi tilda ma'lumotlar bo'lsa, o'shani o'rganib o'sha soha bo'yicha qanaqadir tajriba orttirib, keyinchalik sohani ichidan turib tanlashga qaror qilish qiziqroq, ya'ni nima deysiz shu fikrga? To'g'ri, men shu fikrga qo'shilaman. Qaysi yo'nalishda, qaysi dasturlash tili bo'lsa ham o'rganish farqi yo'q. Uni qaysi darajaga yetib borish uchun unga ko'proq qaysi sohada resurs ko'proq bo'lsa, tanishlari o'sha sohada ko'proq bo'lsa, o'shanga qarab yuraverish kerak. Chunki men frontendga kirganimda juda qiynalganman. Darsliklar chala darsliklar bo'lgan. Keyinchalik Pitt akademiyasi onlayn darslarni butunlay yangilashdi, frontendda bo'ldi. Passiv bilimlar bilan men ishga o'tish jarayonida bo'lganman. Ikki men ishxonamda mentorim bo'lmagan. O'sha aytdim, freelance'dan menga ish berishardi. Katta-katta summalarda proyekt bersa, men qiynalardim qilishga. Ko'p vaqtim oddiy ishlarni bajarishga ketib qolardi. Keyin siz bilan tanishganimizda ham o'zi frontendda darajam yaxshi bo'lgani uchun katta maoshlar taklif qilingan ishlar bo'ldi frontendda ham. O'zingizga ham tashigandim, yaqinda Germaniyadan, undan avval o'sha Avstraliyani kompaniyalari ko'p yozishdi, o'sha bizga JavaScript developer kerak, sen bilan intervyu qilsak bo'ladimi? Yoki mahalliy kompaniyalardan ham, o'sha oxirgi marta ishlagan kompaniyamda ham frontendchi kerak bo'lgani uchun ularga ham taklif qilishdi. Lekin o'sha C# boshlab qo'yganim uchun bitta ishni boshlab oxiriga yetkazishga qaror qildim. Baribir anchadan beri kod yozmaganim uchun frontendda ham sal-pal uzilish bo'lgan edi. Keyin sizga o'zingizga ham aytdim, menimcha bir oy o'qiganimizdan keyin menga backendda ham proyekt berishdi. Bitta tanishim proyekt qilib bersin, iltimos qildi. Summa ham yaxshi edi, u summa. Misol uchun $2000 bermoqchi edi o'sha proyektni bitirib berishga. Uni full stack qilib berish kerak edi. Taxminan bir 20 kunlarcha vaqt sarflardim. Lekin men o'rganish jarayonida bo'lganim uchun agar men 20 kun unga vaqtimni sarflab qo'ysam, men bolalardan qolib ketardim-da. Yana taxminan 1 yoki 2 oy meni ishga kirishim qiyin bo'lib ketardi. Shunaqa. Men shularni hisobga oldim-da, pildan voz kechdim. Hozir o'sha puldan voz kechganingiz o'zini mevasini berdimi? Ya'ni ishga kirganingizdan keyin hamma o'sha muammolar o'z iziga tushib ketdimi? Va o'sha misol uchun qanaqadir tashqi loyihani vaqtincha to'xtatib turib, aynan kursga o'rganishga e'tiborni 100% qaratganingizni foydalarida haqida gapirib bersangiz. Birinchi foydasi o'zim sizni kursingizga qo'shilganimni guruhda eng passiv o'quvchi edim. Deyarli
shu kurs yakunlanish polishiga qadar deyarli kod yozmagan o'quvchiman edim. O'zidan bir tanbeh bergandingiz. Keyin nima bo'ldi? Orada bir najot ta'limda o'sha Sharpies hackathoni bo'lib o'tdi. Shunaqa. Shu hackathonga qatnashish uchun men do'stlarim bilan qatnashdik. U yoqda meni jamoadoshlarim ancha .NET'de tajriba qilishgan 7-8 oydan beri ishlab yurgan bolalar edi. Keyin men ularga shu hackathonda faqat standart loyiha qilishni taklif qildim. Shu kodlarni shunaqa qilib yozamiz deb turib oldim aniqroq. Keyin ular ham rozi bo'lishdi. Boshda ikkilanishdi. Hackathon boshlandi. Men ularga standartni o'rganishni boshladim. Deyarli bir kunimiz GitHub bilan ishlash haqida, shu standart nimaligi haqida o'tib ketdi. Ikkinchi kun keldi. Ozgina ozroq kod yozdik. Unit testlar yozmoqchi bo'ldik. Standartda hozir aytib ketayin. Avval test yoziladi. TDD yoziladi. Avval test, keyin log yoziladi. Biz birinchi testdan boshladik. Unda kursimizda endi test yozishni o'rganayotgan vaqtimiz edi. Shu test yozish bilan cheklanib qoldik-da hackathonda. Oxirida 3 soatmi qolganda keyin ozgina servislarni yozdik, kontrollerlarni yozdik. Keyin menga shunaqa alam qildiki, ham yaxshi loyiha qilib bera olmadik, ham men sheriklarim oldida uyalib qoldim. Ular xursand bo'lishdi-ki, o'zi qatnashishimizdan maqsad shu do'stlarni orttirish edi. Bizga foydali bo'ldi, yutmagan bo'lsa ham standartda ancha o'rganib oldik. Bizga kod bu bunaqa kod yozish yoqdi, xursand bo'ldik. Hali unit test yozmagandik. Bizdan ancha darajasi katta dasturchilar ham unit test yozmagan ya'ni bizning kompaniyada. Lekin ancha o'rganib qoldik. Endi bizga unit test o'rgatasan. Degan mazmunda gap so'zlar bo'ldi. Asosiy o'sish o'sha hackathondan keyin boshlandi, bir oylik davrda. O'sha sizni savolingizga kelsak, o'sha pulni emas, darslarni tanlaganing o'sha yaxshi bo'ldimi desangiz, birinchi navbatda men open source loyihalarga ham hissa qo'shishni boshladim. Keyin o'sha Kristo ismlik uzoq yillik tajribasi bor inson bilan tanishdim. Bu menimcha u $2000 ko'proq natija berdi harakatim. O'sha inson bilan yaxshi tanishib qoldik. Qaysi ma'noda siz meni birinchi mentorim bo'lsangiz, C# da ular meni ikkinchi mentorim bo'lib qoldiradi. Mandagi progressni nazorat qiladigan, mendan so'rab turadigan yaxshi tavsiyalar beradigan mentorimga aylanib qoldi. Hozir men GitHub'da sizni o'sha ya'ni LinkedIn'da LinkedIn'ga o'tdim. Xo'p, ko'rsataman. Present share screen. Xo'p, mana bu yerda Kristo Senior Digital Developer Londonda yashaydi. Hop, I highly recommend Jasurbek for a junior developer position. I have had pleasure working with Jasurbek and have been consistently impressed with the with his skills and dedication to his work. Jasurbek is talented C# developer with strong understanding of solid and clean code principles. He's proficient at in TDD. TDD de demek yaxshi bilimga ega va consistently follow coding practices as set out and standard by Hassan Habib to maintain high level of code quality. Jasurbek is also a great team player. Ya'ni bu yerda siz nafaqat texnik tarafingiz maqtalgan, balki soft skill-laringiz ham juda e'tiborga qaratilgan. Ya'ni bundan tashqari u yaxshi jamoada o'ynaydi va boshqalarga yordam berishga tayyor deyapti. O'rganishga tayyor, so'rashdan, savollar so'rashdan qo'rqmaydi va aniqlashtirish kerak bo'lganda va o'zining bilim va ko'nikmalarini rivojlantirishga doim intiladi.
Qısa qılıb aytdığında Jasurbek hər qanday jamoa üçün juda kuchli o'yinchi bo'ladi və junior dasturchi sifatida rivojlanib o'sadi. O'zining karyerasida rivojlanishda hech qanaqa shubha ham yo'q deb sizga demak mana shunaqa kommentariy qoldirgan. Endi shunaqa savol tug'iladi. Kristo kabi seasoned deydi-ku, ya'ni anchadan buyon ishlab yurgan dasturchilarni e'tiborga tushish uchun nima qildingiz? Ya'ni bu misol uchun sizni tanishingiz emasdi. Qarang, bu sizni misol uchun Namangandagi tanishingiz emas yoki Toshkentda birga ko'rishib yurgan insonmas, bu Londonda yashaydigan va necha yildan buyon ishlab keladigan dasturchi. Bu bilan qanaqa qilib yaxshi munosabatlar o'rnatib, ya'ni undan da yaxshi feedback olishga erishdingiz. Mana shu haqida ozgina gapirib bersangiz. O'zi bular bilan tanishganimizda o'z meni bitta narsa hayron qoldirgan. Va bularni necha yildan beri dasturlash bilan shug'ullanib kelishlarini ko'rib, menga javob yozganlarini ko'rib, o'zi boshidayoq hayajon bo'lgandi. Chunki men o'sha boshida aytdim, frontendda ishga kirganimda mentorim bo'lmagan. Yaxshi oylik berishsa ham nimadir yetishmagandek bo'lardi. Qiyinchilik, shu stress ko'p bo'lardi. Mendan ko'p ish qilishni talab qilishmasdi yoki mendan deadline ham so'rashmagan hattoki. Lekin o'zim siqilardim, kam ish qilyapman, ko'p narsa o'rgana olmayapman. Hamma otib yurishimga to'g'ri kelardi, kimlardandir iltimos qilishim kerak bo'lardi. Lekin deyarli hech kim yordam bermasdi. Keyin o'sha hakatondan keyin kod yozish boshladim dedim. Shundan keyin open source loyihaga qo'shildim. The Standard Community'ni GitHub'dan topdim linkini, Discord'da qo'shildim. Shu birinchi kun hissa qo'shish boshlaganimda Kristo bilan tanishganmiz, chunki men yozayotgan kod ishlamay qolgan. Nega? Mendan avval kimdir loyihaga hissa qo'shgandi, lekin xato kod yozib qo'yilganman. Men o'sha xatoni topib aytganman. Kristo shundan keyin e'tiborli bo'lib qolganlar. Chunki men ko'rmagan kichkina xatolikni topsan deb o'zlari aytganlar. Men xursand bo'ldim. Sen bilan ko'proq ishlashim kerak deb o'sha birinchi kundan aytdim. Shu bilan keyin har kunlik muloqotimiz boshlangan. Xo'p, bu sizni profilingiz, e'tibor bersangiz men bekorga buni leaderboard, bu xalqaro standart bo'yicha kod yozuvchilarni Gitfile degan platformadagi hisobotlari va men 30-o'rinda bo'lsam, siz 24-o'rinda ekansiz. Mandanda demak e'tibor bergansiz va bu siz haqingizda rezyume tayyorlab beradi. Ya'ni siz faqat backendga ixtisoslashtirilgansiz va mana bu yerda bilimlaringizni sistemani o'zi belgilab bergan. Bundan tashqari qilgan ishlaringiz ya'ni hozir yanvar fevral oralig'ida kamroq open source'ga hissa qo'shgansiz va noyabrni boshlanishidan to yanvarni o'rtalarigacha juda katta e'tibor qaratgan ekansiz. Menimcha bu ishga kirganingizdan keyin bu diagramma tushib ketgan va asosiy qilgan ishlaringiz foundation yozish. 3 kun sarflar ekansiz o'rtacha, brokerlar yozish 10 soatda tugatar ekansiz, kontrollerlar va kodrablar qilar ekansiz. Va bu yerda sizni demak 17 ta PR'ingizni ko'rishimiz mumkin. Hop, keling foundationsni ochib ko'ramiz, tarafi core'da. Va hammasida Kristo sizni PR'laringizni approve qilgan. Va bu yerda ham test driven development qoidalariga amal qilgansiz. Endi qarang, siz aytdingizki, birinchi PR'danoq Kristo bilan munosabatim yaxshilandi deyapsiz. Nechinchi PR'dan keyin Kristoga borib, men ishga kirmoqchiman, menga recommendation ber deb aytdingiz yoki uni o'zi tashabbus bilan chiqdimi? Shu haqida ham aytib bersangiz. O'zi o'sha boshida ham o'zlari menga yozgandilar, men profilimga. Adashmasam, shu 3-4 ta PR boshlagandan keyin yaxshi chiqib ketdik. Aniq esimda yo'q, lekin
Menga recommendation berishlardan avval menga rezyume yozishga yordamlashmoqchi bo'lganlar. Mani rezyumemni feedback qilib berganlar, kamchiliklari, qo'shish kerak bo'lgan joylarni aytganlar. Men ularni to'g'rilaganman. Undan keyin o'sha o'zlari shunaqa taklif berganlar, o'sha recommendation berish haqida. Keyin menga ham yoqqan fikr. Yaxshi. Demak, tashabbus tajribali dasturchi tomonidan chiqqan. Yaxshi. Xo'p. Eng qizig'i, yaxshi siz, bir kundan keyin bilganman menga recommendation yozganlarni. To'g'ri kelib chiqqan ekan, men accept qilsam keyin shu. Agar misol uchun videoni ko'rib turgan birodarimiz ham aynan shu standart jamiyatiga qo'shilmoqchi bo'lsalar yoki o'z hissalarini mana shu open source loyihalarga qo'shmoqchi bo'lsalar, men demak, ushbu video izohlarida Discord community linkini, Discord hamjamiyati linkini qoldiraman. Albatta hamjamiyatga qo'shilib, mana shunda yaxshi dasturchilar orasida o'sib rivojlanishingizni maslahat beraman. Xo'p, endi keyingi savol. Siz rezyume tayyorladingiz. Rezyumeni yordam Kristo bilan misol uchun feedbacklar oldingiz va janob Kristoni o'zlaridan LinkedIn'da siz recommendation oldingiz. Buning uchun siz 17 ta PR qildingiz deylik. Va qilib kelyapsiz. Ishga kirishda bulardan tashqari qanaqadir demo loyihasidan so'raldimi? Ishga kirishda intervyu bo'lganda men o'zi intervyulardan o'tayotganda yolg'on gapirmaslik kerak. Mendan so'rashdi, boshqa arxitekturada kod yozib ko'rganmisiz deyishdi. Yo'q deb javob berdim. Qizig'i meni intervyu qilmoqchi bo'lgan intervyuer asosan savollarini data bazadan tayyorlab qo'ygan ekan. Lekin hozir qizig'i gap aytaman. Men data baza bilan ishlashni bilmasdim. SQL tilini bilmasdim. Chunki .NET'da Entity Framework bilan siz ham vaqtincha ishlaringizni hal qilib tursak bo'ladi. O'sha aytdim, bir oy o'rganganman-da, keyin o'sha .NET'ga davom ettirib ketdim. Keyin shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Ular ham hayron qolishdi. Backend'cha data bazani bilmaslik mumkinmi deyishdi. Keyin men vaziyatni to'g'risini tushuntirdim, yozgan kodlarimni ko'rsatdim, boshqa arxitekturada kod yozmaganimni, bizni kod yozish stilimiz shunaqaligini, nimaga bunaqaligini har bir chekkadan tushuntirib bera oldim. Ular menga vaqt berishdi o'rganishga, o'sha data bazani o'rganishga, boshqa arxitekturada kod yozishga. Men o'zim so'radim ularni, menga qanaqadir sinov taski berib ko'rishlarini, lekin ular bunaqa fikr bildirishmagandi. O'zimdan chiqdi, ularga ma'qul keldi. Yaxshi. Keyin menga task berishdi. Yaxshi. Qanaqa task? Aynan shu haqida gapirib bering. Taskda menga berilgan shart onlayn do'kon loyihasini qilish kerak edi. Qaysidir miqdorda. Bu yerda proyektda qanaqa bo'lishi muhim emas edi aslida. Faqat ular aytgan yo'nalishda ularni stilida mos yaqin kod yozishim kerak edi va o'sha databazada o'rganib ishlatishim kerak edi. Va yana bir tomoni bor, ko'pchilik CodeForce ishlatishadi, Entity Framework'ni. U kompaniyada asosan database force ishlatilar ekan, auto generate qilish orqali. Menga shuni tushuntirishdi. Shularni o'rganib, proyekt qilishim kerak edi. Keyin men o'rganishni boshladim. Taxminan berilgan muddatga yetmasidan men loyihani aytilgan ishni yarim bajardim. Keyin menga ish bo'yicha variantlarim ko'payib qoldi, ikkita uchta variantlarim ko'payib qoldi. Keyin yo boshqa yoqqa ishga harakat qilish kerak edi yoki loyihani davom ettirish kerak edi. Intervyu proseslari ham oson emas, ikkalasini bittada qilib bo'lmaydi.
Keyin men yozdim. Boshqa harakatni turadi, kod yozmaganimcha qiynalyapman. Faqat shu yergacha davom ettirdim deb aytdim. Manda xayolimda shunaqa xayollar bordiki, agar shu joyigacha ko'rib bersa, men deadline tugamaganda yarim vaqt tugan. Agar yoqmasa, qanaqadir fikr aytsa, men keyingi variantimga o'tib ketaman deb turgandim. U kompaniyaga mendan keyin jamoamiz a'zosi Husanjon ham topshirdi. Ularda o'sha o'quv markazida o'qiganliklari uchun boshqa arxitekturada kod yozib ko'rgandilar, o'sha databazani bilardilar. Ular mendan birinchi kompaniyaga borib ko'rdilar, muhitni menga maqtadilar. Keyin men boshqa variantlarimni to'xtatib turdim. O'sha men vaziyatimni tushuntirib shu yergacha qildim, qolganini qila olmadim degandan keyin meni kompaniyaga taklif qilishdi. Qiynalgan joying nimada? Biz senga yordam beramiz. Yaxshi. Muammo emas, u deyishdi. Meni olishmasa kerak, qila olmadim deb turgandim. Yaxshi. Shu bilan keyin shu borib ishni boshladim. Qarang, men ishga kirishda ba'zi bir ko'nikmalaringizni aytib o'tmoqchi edim. Ya'ni siz birinchidan yaxshi fundament bor, yaxshi portfolio bor. Portfolio deganda nafaqat misol uchun bilim jihatdan. Bu bilim birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda ish beruvchiga siz ko'rsatadigan loyihangiz demo loyiha, chunki siz ish berayotgan payt tartib loyihasini ham qilgansiz. Undan tashqari nimada Sharpi sakatoniga qatnashgansiz. Bu ikki amaliy loyihalar. Uchinchisi sizda open source loyihalarda hissangizni qo'shgansiz. Uchinchisi open source loyihalarga qo'shgan hissangiz tufayli siz tajribali dasturchi tomonidan tavsiya etilgansiz. To'g'rimi? Va beshinchisi hozir aytib o'tdingiz, sizga qanaqadir task berilishini o'zingiz so'ragansiz. Ya'ni sizda o'z ko'nikmalarini baholash va doimiy aloqa qilish qobiliyati bordi. Ana mana shu 5 ta skill hozir sizni misol uchun endi C# ni o'rgangandan 5 oy ichida ishga kirgungacha bo'lgan holatingizdagi demak sizga yordam bergan ko'nikmalar deb bilyapman. Ya'ni ish, ya'ni oxirgisi doimiy aloqa qilish deganda siz qanaqadir task so'radingiz, taskni tugata olmasligingizga misol uchun yoki qiynalganingizni bilib turibsizda va shunda o'tirib deadline ni kutib keyin javobni aytishdan ko'ra siz hali vaqt bor, kel aytib ko'raman. Ular tomonidan qanaqa feedback keladi deb siz doimiy progressingizni ularga aytib turgansiz. Aynan mana shu ularga ham yoqqan bo'lishi mumkin, ya'ni ish beruvchi tomonga ham mana shu yoqqan hislat bo'lishi mumkin. Xo'p, aynan o'sha loyihani bizga bugun ko'rsatmoqchimisiz? Aha, ko'rsatmoqchiman. Yana bitta narsani aytib ketish kerak. O'sha menda ikkinchi ish beruvchi, uchinchi ish beruvchi variantlari bor edi. Men e'tibor yana ham meni qiziqtirgan jihati o'sha yarim loyiha topshirishimga qaramasdan menga yaxshi feedback berishgani keyinchalik ham meni o'sishimga yordam bera olishliklarini ko'rsatishgandi o'sha vaziyat orqali. Shu orqali men tanlaganman kompaniya. Ha, ekranim ko'rindimi? Ko'rindi. Qayta ayta olasizmi? Visual Studio ko'rinyapti? Ko'rindi, ha. Mendan so'ralgan loyiha shunaqa ediki, ham sotuvchi, ham xaridor bor, seller, customer bor. Xo'p. Customer ham har bitta customer, bitta customer bo'lmaydi. Misol uchun Amazonga o'xshagan deylik. Hamma
o'zini mahsulotlarini kirib sotishi mumkin platformada. Xohlagan produktini qo'shib sotishi mumkin va xaridor ham xohlagan customerdan sotib olishi mumkin va ko'rib turishi mumkin qaysi customerdan sotib olayotgan. Aha. Bu yerda loyihani mandan so'ralgan jihati TDD arxitekturamiz, DDD da yozish kerak edi. Domain driven. API qismiga, domain qismiga, infrastructure qismiga, servis qismiga, unit test qismiga bo'lib olganman proyektda. Yaxshi. Infrastructure build qismida GitHub action qo'shiladi. To'g'ri. Xo'p, bu API qismi. Bu API loyihasi? Domainda umuman shu databazamizga aloqador qismlar joylashgan. Infrastrukturamizda repozitoriylarni joylashadi. Yaxshi. Servis qismimizda polni hamma servislarimiz servis qismiga yoziladi. Yaxshi. Umuman o'zi qanaqa ishlaydi buni hozir RAM berib demo qilib bera olasizmi? Ishlatib ko'rsak bo'ladi. Boshidan keling, ya'ni misol uchun men shu backenddan foydalanmoqchiman. Produkt bor. Produktni kiritishdan boshlashdan oldin nima bo'ladi? Ya'ni men customer bo'lib kirishim kerakmi yoki seller bo'lib kirishim kerakmi? Yoki umuman hozir bu yerda o'zim ma'lumotlar bormi buni test qilib ko'rish uchun? Aha, ma'lumotlar milliondan ortiq ma'lumotlar bor. Yo'q, hozir ma'lumotlar yo'q. Men to'g'risi bu loyihani qilganimga 1 oydan oshdi. Ba'zi narsalarni o'chirib tashlagandim. Script qismidan ko'rsata qolay. Hamma skriptlarni yozib qo'yganman. Men yaqindagina SQL serverimni o'chirib tashlagandim. SQL Server Management Studio orqali TSQL'da yozilgan. Men Oracle'da yozayotganim sababli o'chirib tashlagandim. Yaxshi. Shu ismiga kelmagan ekan buni tortib ishlatib qo'yish. Lekin proyekt ishlaydi. Skriptlarimni tanishtirib o'taman. Create qilingan online store nomli o'sha database. Keyin undan ishlatilib ko'rilyapti. Bu table qismimiz seller. Yaxshi. Keyin bitta kichkina ma'lumot qo'shib ko'rilgan. Keyin customer table qo'shilgan. Undan keyin unga ham ozgina ma'lumot qo'shib ko'rilgan. Endi produkt qismiga o'tamiz. Produktda foreign keys bor. Produktda faqatgina seller yarata oladi. Yaxshi. Seller yarata oladi. Undan keyin order table'imiz bor. O'sha order qismi shu order table'da amalga oshiriladi. Undan keyin o'sha menga so'ralgan qismlar asosiy qismi shu yerda. Men taxminiy random ma'lumotlarni qo'shib ularni ustida amaliyot bajarishim kerak edi. Databazada seller table'imizga men hozir shu 100 mingta ma'lumot qo'shganman. Databazada random ma'lumotlar taxminiy. Undan keyin customer table'larimizga ham shuncha ma'lumot qo'shilgan. Yaxshi. Product table'imizga ham shunaqa ma'lumotlar qo'shilgan. Hozir asosiy ma'lumotlarimiz o'sha 1 milliondan ko'proq ma'lumotlar ustida amaliyot bajarishim kerak edi. Shularni ustida amalga oshirganman. Yaxshi. Bunda ham orderlarimiz ham shunaqa. Yaxshi. Keyin oxirida filtr qismini ham qilishim kerak edi. Get order details qismida
qaysi xaridor, qaysi xaridor, qaysi sellerdan, sotuvchidan mahsulotni qancha olgan, qaysi kuni olgan va o'sha produktdan, misol uchun telefon degan produktdan umumiy nechta olgan va o'sha umumiy xarajat qancha bo'lgan, shularni topishim kerak bo'ldi. Yaxshi. Bu skriptlarimiz shu. Xo'p, endi loyihaga o'tib qani ishlatib ko'ringchi, biror get requestni qilib ko'rsatingchi, umuman loyiha biror narsa keladimi? Hozir hech nima kelmasa kerak, chunki SQL serverim o'chib ketgan bo'lishi kerak. Local baza bo'lsa, Visual Studio'da o'zi generate qilishi ham mumkin. Hozir ko'ramiz. O'sha 1 milliondan oshiqroq ma'lumotni ichidan kodni olib kelish kerak. Hozir menda o'sha databazam yo'q bo'lgani uchun ko'rsatmayapti. Lekin qaysidir databazaga qo'shilsa, bu loyiha ishlaydi. Bu loyiha public loyihami, ya'ni hozir videoni ko'rib turgan do'stlarimiz bu videoni o'zlarining kompyuterlari, ya'ni bu loyihani kompyuterlariga olib, ma'lumotlar bazasini yaratib ishga tushirishlari mumkinmi? Ma'lumotlar bazasini bemalol ishga tushirish oladi. Har bitta skriptlarim saqlab qo'yilgan. Hattoki filtr qismlarini ham alohida saqlab qo'yganman. Bundan nafaqat ishlatisha oladi, ko'p narsani o'rganib olishlari ham mumkin. Xo'p, shuni qilish uchun birinchi navbatda nima qilishlari kerak? GitHubga qo'yilganmi? Bu birinchi savolim. Qo'yilgan bo'lsa, yuklab olingandan keyin loyihani ishlatish uchun ketadigan effort nimanga aytib bersangiz? Demak, mana shu onlayn store qo'yilgan onlayn store repozitoriysi public turibdi. Kirib, bemalol buni ko'chirib yuklab olishlari mumkin. Keyin diagrammani ham yuklab qo'yganman, nima amaliyot bajarilayotganini. Seller produktni yaratadi. Customer order beradi. Shunaqa amaliyot bajarilayotgan bo'ldi. Yaxshi. Buni olib, yuklab olganlaridan keyin bu yerda avtomatik o'zi hamma narsa migratsiyalar yozib qo'yiladi. Mana shu yerda SQL Server Object Explorer ko'ryapman chap tomonda. Xo'p, o'sha yerda ma'lumotlar bazasi yaratib, skriptlarni run qilib, ya'ni o'sha ma'lumotlar bazasiga connection stringni berib ishlatish mumkinmi? Ya'ni Visual Studio'ni o'zida. O'ng tomonda, chap tomonda e'tibor bersangiz, SQL Server Object Explorer bor. Hozir buni ishlatishimiz CodeForce bo'lgani uchun auto generate qilingan. O'sha menga yoqqan tomoni ham shunda, hamma modellarimizni entity qilib, entitylarimizni bu yerda yaratib berilgan. Agar ishlab ko'rishmoqchi bo'lsa, kirib avval bularni yaratib olishsa ham bo'ladi. Hamma ma'lumotlarni o'sha kerakli 1 millionta undan ham oshiq ma'lumotlarni yaratib olishsa bo'ladi. Hamma kodlar yozib qo'yilgan. Faqatgina o'zlarini databazalarini manzillarini ko'rsatib qo'yishlari kerak bu yerda. Hozir mening o'zimda local serverimda ma'lumot ko'rsatilgan bu yerda. Yaxshi. Shu orqali bajarishadi. Yaxshi, demak mana shu 36-qatordagi connection stringni o'zlarining ma'lumotlar bazasiga to'g'rilab qo'yishadi. Yaxshi, agar misol uchun hozir mana shu loyihani ishga tushirish bilan qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, Jasurbekning LinkedIn'larini qoldiraman. Demak, u yerdan ko'rib LinkedIn'dan aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi.
Xo'p, yaxshi. Loyihani ko'rsatdingiz, ularga yoqdi, ishga kirdingiz. Endi nima? Endi nima rejalar qilyapsiz va shu rejalaringiz haqida gapirib bersangiz. Eng asosiy rejalarim tezroq o'zimni shu backenddagi darajamni yaxshilash, o'sha avvalgi frontenddagi darajamga tezroq yetib olish, oylik darajasidan ham, bilim darajasidan ham asosiy hozirgi qilayotgan ishlarim shunga qaratilgan. Yaxshi. Demak, o'qib, izlanib, keyingi darajaga chiqish maqsadingiz ekan. Xo'p, qarang. Jasurbek endi dasturlashga kirib kelayotgan dasturchiga nima maslahat beradi? Hali hech nima bilimga ega emas va turli xil tillar, framework deydi, biri kutubxona deydi, mana shunaqa tushunmovchilik bo'lib turgan payt siz qanaqa sodda maslahat berib, o'sha dasturchini tez vaqt mobaynida tezda ishga kirishiga nima maslahat bera olasiz? Eng oson varianti bitta o'ziga mentor topish kerak. U xoh o'quv markazida bo'lsin, xoh tashqarida bo'lsin, bitta yo'naltirib turadigan mentor topish kerak. Men o'zim hamma narsani onlayn o'rganib olaman deb hamma faqat o'sha o'zimni e'tiborim onlaynga qaratganim uchun o'sha frontendni o'rganishga. Frontend men uchun backenddan osonroq. Lekin shu C#.NET'ga 3 oy ishga kirishimgacha o'rgangan vaqtim 3 oy deb hisoblaydigan bo'lsak, to'g'ri yetmagan vaqt. Lekin men 2 barobar ko'p sarflaganman frontendga. Yangi backendda ishga kirganimda frontendda ishga kirgan vaqtimdagi naqa darajada bilim bo'lmaganda frontendda kamroq bilim bo'lgan, lekin ko'proq vaqt. Buni sababi o'zim o'rganganim sababi onlayn darsliklar sotib olib, agar sizni kimdir yo'naltirib turmasa har tomonga ketib qolasiz. Ustozsiz shogird har yo'lga yo'rg'alar deganda shu bilimni hammasini olib tugatib bo'lmaydi. Umuman bilimlar bor, YouTube'da ham, Udemy'de ham, Coursera hammasi. Agar sizni kimdir yo'naltirib turmasa, kirib hamma narsani o'rganaverasiz, ular hech ham tugamaydi. Baribir juniorda shunaqa tasavvur bo'ladi. Hali hech narsani bilmayman, o'rganishim kerak. Shu sababli to'g'ri kelgan narsani o'rganib ketilaveradi. Yaxshi, demak bitta maslahat berish kerak bo'lsa bu mentor toping bo'ladi, shunaqami? Yaxshi. Sizni mentoringiz bugun qayerga borishingiz kerak, 10 kundan keyin qayerga borishingiz kerak, shuni yo'naltirib tura oladi. U sizga maydalab, misol uchun dars o'tib bermasa ham, shularni o'rgansang degan tavsiyalarni berib tursa, siz uni o'zingiz internetdan o'rganishingiz ham mumkin. Yoki qanaqadir o'quv kurslariga borishingiz mumkin, yoki kurslarni sotib olishingiz mumkin. U ahamiyatsiz, lekin sizni yo'naltirib turadigan kimdir topish kerak. Yaxshi. Rahmat Jasurbek. Juda yaxshi suhbat bo'ldi. Ko'rsatgan demoingiz uchun ham, chunki hozirda aytib o'tilgan ko'p maslahatlar ko'pchilik dasturlashga kirib kelayotganlar uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Videoni ko'rib turganlarga aytaman, agar hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Like bosishni unutmang. Jasurbek birodarimizga agar takliflaringiz bo'lsa, ishga kirganlar bilan tabriklamoqchi bo'lsangiz va omad tilamoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyalarda fikringizni qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Jasurbek, assalomu alaykum. Rahmat.